Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Avval o'zi orzulardan kechgan, menga ham orzu qilishga qo'ymaydi. O'z yo'lida topolmasdan yechim, meni yo'limda topaman deb o'ylaydi. O'zlari qanotlaridan kechib, nega menga ham uchishga qo'ymaydi? Ya, menga yana kimdir yashashni tushuntiradi. Shu payt orzularim burchakda jim turadi. Nega kattalar mensiz kelajagim ko'radi? Men o'zim nimani xohlashimni kim so'radi? Ha, buni hammasi menga yaxshiroq bo'lsin deb. Men uchun hal qilasiz hammasini har doim. Lekin bir marta siz so'radingizmi o'zimdan? Balki orzularimda bordir borar joyim. Nega meni texnikaga qiziqishim yomon? Axir men har doim ko'rsam o'ynab o'tirganingizni. Nega menga kitob o'qi deysiz, lekin hamon shu kungacha bir bor ko'rmadim-ku o'qiganingizni. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Avval o'zi orzulardan kechgan, menga ham orzu qilishga qo'ymaydi. O'z yo'lida topolmasdan yechim, meni yo'limda topaman deb o'ylaydi. O'zlari qanotlaridan kechib, nega menga ham uchishga qo'ymaydi? Ah, sho'r peshonam yaltiraydi quyoshda. Kim ham o'zini topdi ekan 16 yoshda? Men ham nimadir topdim vaqtimni yo'qotganimda. Bugun hayotimni mazmuni o'sha topganimda. Shuncha kasb va hunar, shuncha yo'l va ular bir-biridan farq qilar. Nega ular hal qilar? So'ramay nima yoqar senga? Borib kelsang bo'ldi darsingga. Ketadi singib shunday nechta umidlar singa. Ah, nega hamma narsada maqsadlarimiz borib yana taqalar pulga, tayinli pensiyaga. A ungacha yoqmagan ishda hech kimni yoqtirmasdan kun kechir, ha? Tushunaman, men uchun xavotirdasiz. To'g'ri, har nimani xohlaveradi bizda qalb. Unutmang, ustoz o'rnida hayotimdasiz. Nari borsa biz ham bo'lamizda sizdaqa. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Avval o'zi orzulardan kechgan, menga ham orzu qilishga qo'ymaydi. O'z yo'lida topolmasdan yechim, meni yo'limda topaman deb o'ylaydi. O'zlari qanotlaridan kechib, nega menga ham uchishga qo'ymaydi?